Buyuklarni hech qachon omad allalamaydi, chunki ular hamisha tashvishlar qurshovida bo'lishadi. Klod Adrian Gelvetsi. Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Siz bilan yana o'zining barcha uchun birdek qiziqarli bo'lgan, eng turfa va noyob ma'lumotlaringiz siz sevgan va siz doimo qadrlagan kanal Turfa olam. Mazkur sondagi roligimiz orqali biz sizning e'tiboringizga nafaqat hayotlik davrida, balki bu dunyoni tark etgandan keyin ham o'zining minglab emas, millionlab muxlislarga ega bo'lgan mashhur Kino nomli rok guruhi solisti Viktor Tsoy haqidagi siz kutgan ma'lumotlarni taqdim qilamiz. Marhamat, tomosha qiling. 1962-yilning 21-iyun kuni Leningrad shahrida asli kelib chiqishi koreyalik muhandis Robert Maksimovich Soy va jismoniy tarbiya o'qituvchisi Valentina Gusevalar xonadonida chaqaloq dunyoga keladi. Unga Viktor deya ism qo'yadilar. Viktor yoshligidan o'zining san'atga bo'lgan qiziqishi bilan o'z tengdoshlaridan ajralib turgan. U voyaga yetgunga qadar bir emas, 3ta maktabda ta'lim olgan. Viktor Tsoy 20 asrning eng mashhur kino yulduzlaridan biri bo'lgan Bruce Lee hayotiga va ijodiga juda qiziqqanligi bois uning harakatlarini ham takrorlab turgan. Biroq Viktorni yaqindan bilganlarning aytishiga qaraganda u juda bosiq va shovqinni uncha yoqtirmaydigan kishilar turiga kirgan. Viktor Tsoy 8-sinfda o'qib yurgan kezlari unga ota-onasi birinchi gitarasini sovg'a qilishadi. Bu esa bo'lajak yulduzni keyingi taqdirini belgilab beradi desak mubolag'a bo'lmaydi. Viktor Tsoy 1981 yilda Aleksey Ribin bilan birgalikda Garin va Giberbalitlar nomli rok guruhiga asos soladi va mazkur guruh, eslab qoling, 1982 yildan boshlab butun sobiq Sovet Ittifoqi respublikalarida kino nomi bilan sahnalarda ko'rinish berishni boshlaydi. Va aynan o'sha 1982 yilda kino guruhining birinchi albomi chiqadi. O'sha payt sobiq Sovet Ittifoqi uchun esa bu chinakam yangilik sanalgan. 1983 yilning sentyabrida Viktor Tsoy Leningraddagi Avliyo Nikolay Chudotvorsk nomidagi ruhiy kasalliklar shifoxonasida 1.5 oy davolanadi. Ko'pchilik uning muxlislari Viktorni haqiqatdan ruhiy kasal deb o'ylashadi. Biroq Tsoy aslida harbiy xizmatga bormaslik uchun, aniqrog'i armiyadan qochish uchun shunday qilgan edi. Bu orada esa kino guruhining yangi konserti poytaxt Moskvada juda omadli tarzda bo'lib o'tadi. 1984 yilning fevral oyida Viktor Tsoy Mariana ismli qizga uylanadi. 1985 yilda esa ularning farzandi Aleksandr dunyoga keladi. Aynan shu yillari kino guruhining chet eldagi konsertlari boshlanadi. Ular, diqqat qiling, Fransiya, Italiya va Daniyada muxlislar tomonidan juda yaxshi kutib olinadi. Shuni alohida ta'kidlash lozimki, Viktor Tsoy ingliz tilida bemalol gaplasha olgan ekan. 1987 yilga kelib, kino guruhini va Viktor Tsoyni nafaqat sobiq Sovet Ittifoqidagi, balki chet ellardagi rok ishqibozlari ham juda yaxshi tanirdi. Xuddi shu 1987 yilda Viktor Tsoy turmush o'rtog'i Mariana bilan ajrashadi. Albatta, qonuniy ajrashishga ular ulgurishmaydi. Bu haqida sal keyinroq. 1988 yildan e'tiboran Viktor Tsoyning kino olamidagi sayohatlari boshlanadi. Aniqrog'i, u kinoda suratga tushishni boshlaydi. Bu esa uni avvalgidan ham balanddagi yulduz darajasiga ko'taradi. Endi mavzuning eng sirlarga boy va hali bugungi kungacha aniqlik kiritilmagan qismiga yetib keldik. Viktor Tsoy 1990 yilning 15 avgust kuni Riga yaqinidagi Slokatalsi trassasida o'zi boshqarib ketayotgan avtomobilda avtohalokatga uchraydi. Uning o'limini o'rgangan ekspertlar Viktor Tsoyni yo'lda harakatdagi avtomobilda uxlab qolganligi sabab qarama-qarshi tomondan kelayotgan, diqqat qiling, Ikarus avtobusi bilan to'qnashgani uchun voqea joyida vafot etgan deya xulosa berishgan. Biroq mashhur yulduzning o'limi hali bugungi kunga qadar uning muxlislari tomonidan uyishtirilgan deb hisoblanadi. Balkim bu siz uchun hayratlanarli tuyular, ammo Viktor Tsoyni so'nggi yo'lga kuzatishgan kuni uning bir emas, o'nlab muxlislari o'z joniga qasd qilgan ekan. Faoliyati davomida o'nlab musiqiy albomlar yozgan va 12 ta filmda suratga tushgan Viktor Tsoyning xotirasini ulug'lash maqsadida hozirda Rossiyaning bir emas, o'nlab shaharlarda katta kichik yodgorliklar o'rnatilganini eslatgan holda mavzuga xotima yasaymiz. Ishonamizki, roligimiz sizga manzur bo'ldi. Turfa olamni kuzatishda davom eting. Siz kutgan va kutmagan ma'lumotlar hali oldinda.